Hayotim, qarang, bugun yomg'ir yog'di. Yomg'irni rosa yaxshi ko'rardik, esingizdami? Har yomg'ir yog'ganda bir gap aytardingiz. Sani shu yomg'ir tomchilaridan ham ko'proq yomon ko'raman deb bag'ringizga bosardingiz. Xafa qilib. Yomg'ir yog'ganda mani esla derdingiz. Bugun yomg'ir yog'di, lekin yonimda yo'qsiz. Siz rosayam sog'indim. Yomon ko'rishlaringizni, asabingizni buzib erkalab urishlaringizni, kichkinacham kulishlaringizni. Bir o'zim qolgandim. Lekin ishonaman, siz meni samolyotdan turib kuzatarsiz. Hozir ham sani yomon ko'raman deyotgandirsiz. Sizni.